Assalomu alaykum, hurmatli bankimizning mijozlari. Mana bugun 16 mart 2026 yil. Bugun navbatdagi tadbirkorlar qabulimizni boshlaymiz. Mana bugun bu yerda bankimiz 4 ta mijozi bugun tashrif buyurgan. Hozir endi bizlar nima qilamiz? Bankimiz mahsulotlari haqida tushuncha beramiz. Keyin nima maqsadda kelganliklaringiz bo'yicha hozir kelishib gaplashib olamiz. Bo'lmasa hozir bo'lsa vaqt yutish ma'nosida qisqaroq qiladigan bo'lsak, hozir aka o'zingizni bir tanishtirsangiz, o'zingiz tanishtirib nima maqsadda kelgansiz bankimizga, bizni nima xizmatimiz sizga yoqib qoldi yoki nima xizmat ko'rsatib beradi shu haqida tushuncha qilsangiz, shunga qarab qolganini davom ettiraveramiz. Aka turib o'zingizni bir tanishtirib olaymi bizlarni? Men Qo'lyar Botir Tanka mahallasi tadbirkorlik qilaman. Tadbirkorlik rivojlantirish uchun 50 million kredit olmoqchi. Sir bo'lmasa nima bilan shug'ullanasiz aka? Shlaka blok, pena blok. Shlaka blok, pena blok bilan shug'ullanasiz. Xo'p, hozir 50 million imtiyozli kredit olmoqchisiz. Mayli, agar siz ko'rib chiqasiz, biz hujjatlaringizni ko'rib chiqamiz. Kredit turlarimiz haqida tushuncha berishdimi xodimlar? Bo'lmasa yig'ilishdan keyin, yig'ilishdan so'ng hozir chiqib hujjatlaringizni ko'radi xodimlar, tez fursatda kreditlarni chiqarib beramiz. Yana nima savollaringiz bor aka bizga? Savollar? Tanishib chiqdim. Tanishib chiqdingizmi? Bundan tashqari, kreditdan tashqari boshqa bankimiz mahsulotlari bor. Bo'lmasa uchrashuvdan keyin qolsangiz biz sizga qo'shimcha tushunchalar berib konsultatsiya beramiz. Rahmat, boshqa savolingiz bo'lmasa qanaqa o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Jamil degan berlikman. Mening vakolatlarim asosida 30 million kredit olish. 30 million? Ma'qul. Tushunarli bo'lsa hozir hujjatlaringizni ko'rib chiqamiz. Xodimlarga murojaat qildingizmi? Murojaat qildim. Bo'ldi, bo'lmasa hozir ko'rib chiqamiz. Sizga ham kreditlarni tez chiqarib beramiz. Rahmat. Qani siz qizimizga javob bering. Nima maqsadda kelgansiz bankimizga? O'shalar haqida maqsadingiz, uchrashuv o'tkazyapsiz hozir. Imtiyozli kredit olish masalasida keldik. Hozir hokim yordamchilari tomonidan tasdiqlangan ekan. Necha maqsad, nima maqsadda maqsad? 10 ming. 10 million bo'ladigan bo'lsa, tushunarli. Hozir bo'lmasa yig'ilishdan keyin qolasiz. Ko'rib hujjatlaringizni tasdiqlab beramiz. Siz Assalomu alaykum. Sardor Ozaka. Chorvachilik yo'nalishida kredit olmoqchi edim. Chorvachilik bo'yicha necha pul summa? 50 million. 50 million bo'ladigan bo'lsa, hozir 50 million bu qizimizdan hozir ijtimoiy kreditdan to'g'ri keladigan bo'lsa, ijtimoiy kreditda 50 millionga imtiyozli kredit chiqarib beramiz. Rahmat, o'tiring. Bundan tashqari boya aytib o'tganimdek, bankimiz boshqa mahsulotlari ham bor. Endi u kreditlar bog'liq. Hozir endi kreditga ham bog'liq. Endi jismoniy shaxsga kredit olayotgan ekansizlar. Bundan tashqari yuridik shaxslarga ham imtiyozli kreditlarimiz bor. Imtiyozli undan borki, boshqa bankimizning xizmat turlari ham bor. Ular bo'lmasa hozir yig'ilishni qisqa qilish maqsadida bundan keyin hozir yig'ilishdan so'ng qolgan kreditlar, qolgan bankimiz mahsulotlari haqida ham tushuncha berib o'tamiz. Hammalaringizga katta rahmat kelganlaringiz uchun. Ishlaringizga biz va'da beramiz, tez fursatda kreditlaringizni hammasini chiqarib beramiz. Rahmat sizlarga.